davriy sistema va davriy qonun 73 uchinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 74 to'rtinchi test ruscha to'plam bo'yicha kaliy 39 va Kali 40 izotoplari xlorni 35 va 37 izotoplardan iborat demak aralashma bor bunda Kali xlor xlorni 35 izotopi va Kalini 39 izotopidan hosil bo'lgan birikma Kali xlor xlorni o'ttiz yetti va xlorini qirq izotoplardan hosil bo'lgan birikma mana shu birikmalar aralashmasida aralashmasida xlorni o'ttiz yetti izotopini mol ulushi o'ttiz foiz ekan bu yerda ko'rib turibmiz to'rtta izotop bora kaliy o'ttiz to'qqiz xlor o'ttiz besh kaliy qirq va xlor o'ttiz yetti mana bu xlor o'ttiz yetti o'ttiz foiz ekan ho'p xlor o'ttiz yetti bilan kaliy qirqni izotoplarni soni bir biriga teng bo'ladi nima uchun teng bo'ladi chunki bular ikkalasi bitta birikma har bitta xlorga kaliyni soni to'g'ri kelishi kerak birikmada chunki birga birku mana bitta molekulada aytaylik suv molekulasini oladigan bo'lsak a bitta kislorodga ikkita vodorod to'g'ri keladiku bu ham xuddi shunaqa molekulyar tuzilishli bo'lmasa ham ion tuzilishli bo'lsa ham bitta kaliyga bitta xlor to'g'ri keladigan birikma bu demak xlor o'ttiz yetti nechta bo'lsa kaliy qirq ham xuddi shuncha bo'lishi kerak ikkalasi birga bir nisbatda birikadi chunki ushbu birikmada o'sha uchun kaliy ham o'ttiz foiz bo'ladi endi umumiy aralashmani yuz deb oladigan bo'lsak o'ttiz o'ttiz oltmish foizi ketdi qirq foizi qoldi qirq foiz mana bu ikkalasi bo'lishi kerak yigirma foiz kaliy o'ttiz to'qqiz va yigirma foiz xlor o'ttiz bo'lishi kerak bular ham o'zaro teng bo'lishi kerak chunki bu ham birikma va birikmada 1 ga 1, bitta kaliyga bitta xlor to'g'ri keladi Ikkalasining atomlari soni teng bo'lishi kerak xlor o'ttiz va kaliy o'ttiz to'qqiz o'sha uchun demak ushbu foizlarni ketirib chiqarib oldik endi bu degani agar aralashma aralashma 1 mol bo'ladigan bo'lsa aralashma agar 1 mol bo'ladigan bo'lsa 30 ga 30 ni qo'shsam 60% bo'ladigan bo'lsa 0,6 mol kali xlor qirq o'ttiz yetti bo'ladi qolgan 0,4 mol kali 39-35 dan xlor o'ttiz dan tashkil topgan aralashma top, bo'ladi 1 mol 1 bir mana shuning mana shunday bo'linadi 0,4 mol a, bu birikma 0,6 mol mana bu birikma bo'ladi endi ushbu birikmalarning molekulyar massalarini topib olsak bo'ladi 39 ga 35 ni qo'shsam 74 qirqga o'ttiz yettini qo'shsam yetmish yetti endi mollari bor mollarga ko'paytirib massalarini hisoblayman nol to'rt ko'paytirilgan yetmish to'rt ho'p nol olti ko'paytirilgan yetmish yetti massa chiqadi bu yerda demak qirq oltiyu ikki chiqadi bu yerda esa yigirma to'qqizu olti gramm chiqadi gram bu yerda ham demak gram hop ikkalasini umumiy massasini topaman yigirma to'qqizu olti plyus qirq oltiyu ikki yig'indi demak yetmish beshu sakkiz gramm bo'ladi yetmish beshyu sakkiz gramm bir mol deb oldikku aralashmani ana shuni massasi bu ya'ni o'zimizdan uzum olguvdik buni bir mol deb nechi molligini bilmaymiz demak aralashmani massasi yetmish beshyu sakkiz gramm bo'lgan paytda kaliy 39 va xlor 35 dan iborat e bo'lgan birikmani massasi 29.6 to'qqizu bo'ladi demak yetmish bo'lgan paytda aralashma ichida 29.6 to'qqizu bo'ladi bizarga mana bu massasini topishimiz kerak bo'lgan birikma 39 to'qqizu o'ttiz mana shu 29.6 bo'ladi yetmish beshu ichida 18.95 sakkiz butun ichida nechi gramm bo'lishini proporsiya orqali hisoblaymiz agar buni hisoblaydigan bo'lsak bu yerda 7.4 gram chiqadi demak javob 7.4 bo'lishi kerak a javob